bismillahir rohmanir rohiym imom buxoriy rohmaullohning adabul mufrat kitoblaridan olib borayotgan darsimizni davom ettiramiz bugungi sanamiz yigirma uchinchi iyun ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'tgan darsda kibr haqidagi bobni boshlagandik shu haqidagi hadislarni yakunlaymiz besh yuz ellik oltinchi hadisdan o'qiymiz abu xuriyra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi bir odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga keldi haligi odam chiroyli odam edi deydilar shunda aytdiki ya rasululloh menga chiroy sevimli qilingan dedi ya'ni ko'rib turganingizdek mana chiroyli odamman va shu chiroyli bo'lib yurgim keladi deyapti ya'ni va menga ana shu ko'rib turgan narsangiz berilgan aa shu chiroy ana shunaqangi go'zallik berilgan shunng uchun men shu go'zal bo'lib yurgim keladi deyaptilar chunki odatda o'zi shu chiroyli odam chiroyli odam o'ziga o'zi oro bergisi kelaveradida xunuk odamga qarasangiz unaqangi o'ziga oro beruvchi bo'lmaydi chiroyli odam chiroyli bo'lgan sari chiroyli bo'lgisi kelaveradi yana shuning uchun ham bu kishi yani. shunaqa şu, dedilar aytdilarki hattoki menga birov bu narsada ustun bo'lishini istamayman hattoki deganlar ya'ni chiroyli kiyim kiyish chiroyli yurish turishda birov mendan ustun bo'lishini istamaydigan darajada shu chiroyni yaxshi ko'ramanmi deyaptilar hattoki oyoq kiyimni ipi yoki ki shu qizil ipidan ana shu oyoq kiyimni ipida ham ya'ni birov mendan go'zalini oyoq kiyimiga bog'lashini ham <laughs> de istamayman degan ekanlar ya'ni oyoq kiyimni ipigacha hatto e'tibor qiladigan odam bo'lgan qarang shunda ham birov mendan ustun bo'lishini istamayman deyapti eng shu chiroylisini nozigini shuni didlik bilan tanlab oyoq kiyimga bog'laydigan odam bo'lib yurishni istayman men deyaptilar al kibruzak endi shu narsalar kibrmi aytingchi deyaptilar savol shunda mana endi qarangki mana sahobalarni ichida ham shunaqangi bir fe'llik odamlar bor edi uni sahobiyligiga bu zarar qilmadi va bugun ba'zi odamlar mana shunaqangi o'ziga o'zi oro beruvchi bo'lsa agar uzu uçiliksa, bu narsani boshqa huquqlarga e'tiborsizlik qilmasdan hammani haqqini ado qilgandan keyin o'ziga o'zi shunaqangi oro beruvchilik qilsa bu narsa endi unaqangi darajada ayblanmaydi juda o'ziga o'zi oro beruvchi ekansiz qachon bo'lsa bu oyoq kiyimizni tozalab yotasiz kiyimimizni dazmollab yotasiz deb unaqangi darajada unga balomat qilinmaydi bir odam en di shunaqangi tabiatli bo'lishligi mumkin to'g'ri inson dunyoga kelishida undanda bir yuksak maqsadlar bor dunyosi uchun ham oxirati uchun ham lekin ba'zia shunaqa bo'lishligi mumkin qachon insonga bu narsalarga urg'u beraverishligi malomat qilinadi mana yerda qancha huquq turibdi uni ustida odamlardan qarz olgan boshqa qilgan yeb yuribdi pulni bermay yuribdida yoki xotinigi yeydirmaydi bolasiga yedirmaydi qarasangiz ko'ylakni ana shu dazmollama kiymayman deydi va o'sha poyabzalni eng qimmatini kiyaman deydi boshqa huquqlarni yeb yuribdi o'zi ana yani shunda bu narsa bir malomat qilinadida siz undan avval manabo' haqni ado qiling deyiladi qisqasi shu narsa kibrmi deb so'rayapti so'rayaptilarhor sahobiy rasululloh alam shuni aytgan ekanlar yo'q deganlar bu kibr emas buni ham albatta to'g'ri tushunaylik biz yuqorida darsda aytdik bu narsa asli emas degani lekin kibr qo'shilishi mumkin bunga inson o'zini tahlil qilishi kerak unda qanday holatda ki, kibr qo'shilgan bo'ladi qanday bilamiz uni uh, desangiz mana hadis davomida aytyaptilarki lekin kibr shundayki kimiki agar haqqa unamay odamlarni nazariga ilmay qo'ysa ana shu kibr qilgan ki bo'ladi ya'ni kerak bo'lsa yuqoridagi ishlarda ham ya'ni poyabzalni eng chiroylisini kiyadida shu bilan endi odamlarnikini haqiy sanab oladi miyg'ida ularga qarab qo'yib kuladi kerak bo'lsa va odamlarga kerak bo'lsa haqoratlab ularni yurishingni qara deb gapiradi ham kerak bo'lsa yoki hech bo'lmaganda qalbida ana shuni haqir sanaydi g'omtunnas degani shu odamlarni pisan qilmay qo'yadi ana shu kibr qildi degani kerak bo'lsa oyoq kiyim kiyganda ham ya'ni va haqqa undamay qo'yadi ya'ni o'zini shunaqangi bir kattakon odam deb o'ylab olgandan keyin boshqalardan bir gap o'qimay qo'yadi birov unga nasihat qilsa olmay qo'yadi o'zim bilaman deydi gapirmanglar menga deydi odatda mana bunaqangi yuqoridagidaa qilib kiyinish haddan oshib yurish turishligida ana shunaqangi o'ziga oroq beraverish boshida kibr bo'lmasa ham lekin olib boradi insonni ogoh bo'lish kerak inson agar o'sha narsada doim o'zini tarbiyalab yurishga kuchi yetsa qilsin o'sha yuqoridagi ishlarni ya'ni keyingi hadis besh yuz ellik yettinchi hadis endi yuqorida yana bir narsaga urg'u beraylik ana biz aytdik mana shu bizni ichimizda ba'zi odamlarda bo'ladigan shunaqangi hislat o'sha sahobalarda ham bo'lgan ekan dedik ya'ni o'ziga oro beruvchilik albatta o'zini zamonasiga yarasha lekin biz bilan ularni farqi shundaki ular har bir ishida har bir tuyg'usida olloh nima deydi shunga rasuli nima deydi deb qilardi agar shuni ko'ngli istab turgan bo'lsa yani. ham muammo bizda shuki dinni kerak bo'lsa haqqi yo'q deb o'ylab qolingan bu narsalarga aralashishga hamma narsani endi kelib sen deydi dindan hukmini chiqaraerar ekansanda kiyinishda ham poyabzalda ham deydi muammona shunda hozirgi avlodda go'yoki olloh rasulini hukmi aralashishga haqqi yo'qdek bu odamni yurish turishiga bu ana shu zalolat degani din hamma narsaga aralashadi hojatxonaga kirganingizda nima qilishingizgacha to'shakda yotganingizda nima qilishingizgacha hammasiga aralashadiani farq sahobalarda kelib so'rayapti sahobalar men shunaqaman bo'ladimi yo'qmi deyapti agar bo'lmaydi deyilsa yig'ishtirardi bu qiliqni bo'ladi degandan keyin qildida bo'lmaydidegan joyga olib bormay qildi ya'ni o'sha kibr darajasiga olib bormay qildilar keyingi hadis besh yuz ellik yettinchi hadis amr ibn shuayb otasi va otasi bobosidan rivoyat qiladi payg'ambarimiz llllohu alayhi vasallamdan deyila يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الزر في سورة الرجال يغشاهم الذل من كل مكان يساقون يساقون إلى سجن من جهنم يسمى بولس تعلوهم نار الأنيار ويسقون من عصارة أهل النار طينة الخبال بأمانة السلامة kishi suratida lekin chumoli mislidek hajmda bo'lib mahsharga yig'linadilar ular dunyoda kibr qilib g'uddayib o'zini hammadan katta hisoblaganku shu qilig'iga jazo o'laroq qiyomat kunida hamma narsadan eng kichkina chimoli mislidek bir hajm beriladi ularga hammani oyog'ini ostida yurishadi chumoli qanday bugun mana ko'rmaymiz yo'lda bosib ketaveramizu majag'lab hech kim xayoliga ham kelmaydi chinqirsa ham eshitmaysiz uni maydaligidan degani ana shu chumolidek qilib hajmda lekin ko'rinish inson deyaptilar mahsharga yig'iladi ular deyaptilar hamma tarafdan xorlik ularni qurshab oladi ya'ni hamma bosgan kuchuk bosgan mol bosgan odam bosgan mahshar endi shunaqangi joy hamma narsa ularni oyoq osti qilgan bosgan va endi unisi yetmagandek qiyomatdagi xorlik ularni haydalinadi keyin to'dalab to'dalab bir qamoqxonaga jahannam qamoqxonalaridan bir qamoqxona uni bulas deb nomlanadi yoki bu'lis yoki bulas deyilingan ana shunaqangi bir nomlik qamoqxona bor jahannamda o'sha qamoqxonaga ularni keyin to'dalaniladi haydab haydab hammasini yig'ishtirib olib boriladi jahannamga endi bu bulis degani yoki bulas degani jahannamdagi qamoqxonani nomi uni ba'zi ulamolar aytishgan ekanki ya'ni bu is ma'nosida badbaxtlik joyi degan ma'noda qamoqxonani nomi bunaqangi nomlanganligining sababi badbaxtlik joyi degani badbaxtlar qamoqxonasi degani eng baxtfuqarolar xor bo'lgan odamlarni qamoqxonasi bugungi kunda ta'bir joiz bo'lsa har bir davlatda ana shunaqangi eng yomon qamoqxona bo'ladiku u yerga bugungi kunda musulmonlarni tiqishadi xorlab ularda ozor berib zulm qilib va e, mana o'zimizda ham bor har bir davlatda bor misrda masalan sijni aqrob deydi chayon degan qamoqxona bor haqiqatda chayondek qamoqxona ya'ni uni ichidagi ozorlar o'zimizda masalan jasliq deydi va hokazo hamma joyda shunaqa jahannamni ham mana shu bulis degan yoki bulas degan bir qamoqxonasi bor mutakabbirlar tiqiladi yerga xossatan vallohu alam shulardan biri bugungi kundagi ana shu polislar desak ham mubolag'a bo'lmaydi nomini ham o'xshashligini qarangda buni bolis bu to'g'ri aslida arab tilida boshqa ma'noda olinyapti lekin o'xshashlikni aytyapman polislar qamoqxonasi degandekda go'yoki nima uchun ya'ni bunday deyapmiz biz chunki bugungi kunda hamma zulmni shular qilyaptida odamlarga yani. to'g'rimi insonlarni olib borib qamaydigan o'shalar ularni ustiga nohaq hukm qo'yadigan o'shalar uraydigan so'kaydigan ko'chada odamlarni o'shalar polis ya'ni ana yani shu mutakabbirlik qilib berilgan mansabni suiiste'mol qilib dinga dushmanlik yo'liga buni ishlatayotgan aslida u o'zi nomi bilan aytgandek vatanni xavfsizligini ta'minlash kerak vatanni himoyachisi bo'lishi kerak u kuchini borib turib bezoriga ko'rsatish kerak u lekin ular yuribdi zaif musulmonlar ayollarni bechoralarni chinqirtirib olib ketadi polis degan narsa mana mutakabbir ularni qarasangiz tumshug'i ko'tarilib qolgan gap o'qimaydi u gap gapirib bo'lmaydi ularga birdan soladi qo'lidagi bilan yoki hozir qamatib yuboraman deydi bilgan ishini qiladi restoranga kirib ovqat ye pulini to'lamay chiqib ketadi hamma ahmoqlikni qiladi mutakabbir bo'lib olib nachalnik bo'lib oladi masalan yoki gai xodimi bo'lib oladi hamma narsa keyin unga mumkin bilgan ishini qiladi mansabga o'tirib olib mutakabbir ana shunday dunyoda qanday hammaga o'zini katta qilib yurgan bo'lsa qiyomatda chumolidek hajmda hammani oyog'ini tagida xorlik uni qurshab olgan holda jahannamdagi deyke bulis degan bir qamoqxonaga haydalinadi ular qanday dunyoda musulmonlarni ana shunaqangi qamoqxonaga xo'rlab zo'rlab tepib haydagan bo'lsa haydalinadi deganini ham qarang hadisda ya'ni yusaqun deyilyapti haydalish degani ana shu ularni orqasidan bir xuddiki haligi molni qo'yni haydagandek qilib urib tepib haydashdi yani bugungi kunda qanday haligi mahbuslarni haydaydiku orqasidan ana shunday qilib ularni jahannamga haydalib olib ketilnadi to'dalab ya'ni yana aytadilarki bu shunchaki budunyodagi qamoqxonadagiaa emas yotadigan o'shani ichida ham qamoq qarang ya'ni ma'naviy azob ham ularni ustidan alangalar alangasi qurshab turadi deganlar ya'ni jahannam alangasi alangalar alangasi deyaptilar ularni ustidan ustu ustidan hamma yog'idan qurshab yonib yotadi ustidan va ularga endi bu ham yetmagandek jahannam ahlining siqib chiqarilgan yirik qonlaridan ularga ichirilinadi deganlar osoratu e ooratu ya'ni jahannam ahli jahannamda yonib kuygandan keyin yirik qonlari oqadiku ularni suvlari chiqib badanlaridan ana shu jahannam ahlining asiri deyiladi asir degani sok degani siqib suvni olish bir narsani jahannam ahlini ana shunday yondirib kuydirib azoblab olingan siqib olingan yiring qon sassiq suvlarini ana ularga ichiriliadi ko'ryapsizmi azob qay darajada chunki bular bu dunyoda shunday qilganda mana shunday qilmaydimi mana polislar najosat ichirtiradi kerak bo'lsa xohlagan narsasini qildiradi ana shunday azob bilan ularga azoblanadi olov uni ustiga ichimlik mana shunaqangi sassiq ichimliklar tinatul xobal deyiladi buni deganlar tinatul tinatulxobal degani ana shu iflos ichimlik iflos balchiq ichimliklar bu oddiy loydan suvdan bo'lgan balchiq ham emas jahannam ahlidan oqqan haligi zinokor zoniya erkak ayollarni farjidan oqqan yering qonlar ana shu narsalarni olib kelib ularga tinatul ntulxbal deydi buni ya'ni iflos ichimliklar eng iflos sassiq ichimliklar yuzqovun degani shuki uni majburlab ichirtirilinadi ya'ni og'zini ochib yirib ichirtirilinadi uni chunki ichadilar demayaptida u sug'oriladi deyapti sug'oriladi ya'ni og'izdan quyiladi degani majburlab mana bu kibrni oqibati mana maxshardagi oqibati uni ustiga jahannamdagi oqibatidan bir parchalar shuning uchun ham ollohdan qo'rqish kerak har qanday mansabga o'tirgan odam agar allohga iymonim bor desa ana shunaqa mutakabbirlik qilishdan qo'rqish <laughs> kerak ho'p keyingi bob ikki yuz ellik ikkinchi bob babu zulm ko'rgan <laughs> kishidan ya'ni zulm ko'rgan kishisidan o'ch olgan kishi haqida yoki babu man desak ham bo'ladi ya'ni bir kishi bir kishidan zulm ko'rsa o'shandan o'ch olish haqida o'ch olish yaxshimi yoki o'ch olish bir ham qalbdagi shunday bir jizzakilikdan alomatmi nojoiz narsami masalan birovdan men zulm ko'rsam o'ch olsam o'shandan keyin nima hukmim meni shariatda yaxshi ish qilgan bo'lamanmi yomon ish qilgan bo'lamanmi bu narsa aslida holatga qarab masalan olloh taolo oyatda kim agar zulm ko'rgandan keyin o'ch olsa birovdan mazlumligi sababdan unga hech qanday yomonlik qilishga yo'l yo'q degan chunki u mazlum o'ch olyapti lekin gohida af etish avlo bo'ladi degan albatta kim sabr qilib kechib yuborsa zulmni bu buyuk ishlardan qat'iyatlik matonatlik ishlardan yani. degan sabab chunki gohida zulm qilgan odamdan o'ch olish u baribir zulmni to'xtatmaydi sizdan aksincha yana sizga zulm qilinishligiga sababchi bo'lib qolasiz o'ziz ya'ni masalan bitta odam sizga bir kattakon zulm qildi o'sha yerda ho'p deb ketib yubormasangiz yo men o'chimni olishim kerak deb o'sha bilan yoqalashish sizga to'g'ri keladi yoqalashsangiz kuchingiz yetmaydi o'zini odamlarini olib keladi yoki sizni qamatib yuboradi kerak bo'lsa zulmdan keyin siz baribir ofiyatga erishaolmaysiz hozir unga o'chingizni olib undan batta zulm ko'rinishligiga sababchi bo'lasiz o'zizga o'ziz zulm qilinishligiga bunaqa paytda inson kerak bo'lsa shu yerda indamay ketib vorishligi olloh oyatda aytgan degan vasifga tushadi johillar baqir chaqir qilsa yaxshi qol deb ketiboradi degan demak gohida ana shunaqa kechiborih bo'ladi ibrat tarzida masalan insonlarga yoki undanda bir yaxshiroq ish bilan oxiratingizni ishi bilan mashg'ul bo'lish uchun sen bilan o'tiraman yoqalashib deb kechib yuborasiz qiyomat borku deb ya'ni qolib ketmaydi yerda u undan ko'ra ibodatimni qilay deb kechib kechibyuborib ketasiz masalan gohida esa kechmaslik avlo bo'ladi bir odamga masalan kuchingiz yetadi bir qo'yib bersangiz qarabsizki u qilaveradi endi zulmni sizga Yani bunaqa paytda kechib ketavermaslik kerak chunki kechaverish endi uni zolimligiga yordamchi bo'lib qolish bo'ladi u sizga zulm qilaverishligiga eshik ochiladi keyin unaqa paytda kechmaslik kerak bo'ladi yani bo'ladin qat'iy turish kerak besh yuz ellik sakkizinchi hadis aysha roziyallohu anhudan keladi payg'ambarimiz llou alayhi vasallam u kishiga dunaki fantasiri degan ekanlar mana senga qarshingda ijozat o'chingni olaver degan ekanlar ya'ni senga zulm qilgan kishidan mana seni qarshingda o'sha odam undan o'chingni olaver deganlar mana hozir bobimizga tegishli nuqtasi demak bir odam zulm ko'rgan kishisidan o'chini olishligi joiz ekan rasululloh sla vasalom osha onamiz zulm ko'rganlarida o'chingni olaver mana qarshingda turibdi deb u kishiga o'ch olishga izn bergan ekanlar chunki haddini bilish uchun zulm qilgan odam u qissa nima bo'lgan bu yerda hozir kim osha onamizga zulm qilgan nima qilib zulm qilgan keyin osha onamiz qanaqa qilib o'chini olgan hozir uni keltirmayaptida imom buxoriy shu joyinigina masalaga keltirib qo'yyaptilar imom buxoriyni uslublaridan bir uslub bu insonni shu hadis ilmida bahs qilishga qiziqtirish uchun mana shunday qiladilar ko'pincha hadisni shu mavzuga tegishli joyinigina keltirib qo'yadilarda nima bo'lgan o'zi qanday bo'lgan u joyini keltirmaydi izlaysiz izlaysiz shunda hadis haqida ma'lumotga ega bo'lasiz boshqa hadislarni ham izlab inson ya'ni izlab ilm olsa ana unda ilm unga yaxshiroq o'rnashadi ko'proq rivoyatlarni o'rganasiz hadisda va hokazo shuning uchun hama keyingi bobda e keyingi hadisda hozir rivoyatida u kishi shu qissani tafsilotini keltirganlar aslida lekin siz birinchi marta hadisni o'qiganda tushunmay izlaysiz izlaysiz izlaysizda topib kelasiz hadisni a keyingi hadisni o'qisangiz aslida o'shani tushuntirib qo'ygan ekan keyin mana bu sizga o'sha hadisni yaxshiroq tushunishingizga sababchi bo'ladi bu bir hadis ulamolarini e, ana shu uslublaridan imom ya'ni hozir hadis tafsiloti mana keyingi hadisda kelyapti besh yuz ellik to'qqizinchi hadisda hadis isnod bilan oysha roziyallohu anhudan keladi mana u kishi aytganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ayollari fotimani alayhi vasallamga jo'natishdi u kishi kelib izn so'radilar payg'ambarimiz lalayhivasallam oysha onamiz bilan o'tirgandilar oysha onamizni yopinchiqlarida rasululloh qizlariga ki, kirishga izn berdilar qizlari kirib aytdiki fotima onamiz xotinlaringiz meni jo'natishdi işte sizga sizdan abu quhafaning qizi to'g'risida adolat qilishingizni so'rashyapti şey ya'ni oysha onamizni nazarda tutyaptilar ya'ni oysha onamiz to'g'risida adolat qilishdi degani oysha onamizga ko'p yonbosyuboryapsiz boshqalarga ham adolat qiling deb xotinlaringiz meni sizga jo'natishdi işte, demoqchilar fotima onamiz shunda rasululloh aytdilarki ay bunayya ey qizim dedilar sen men yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rasanmi dedilar fotima onamiz albatta dedilar shunda rasululloh aytdilarki unda buni yaxshi ko'r dedilar oysha onamizni ko'ristirib unda men yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rsang sen mana shu ayolni yaxshi ko'r oyshani deganlar shundan keyin fotima onamiz shu zahoti turdilarda chiqib ketdilar ya'ni boshqa gap qaytarmadilar rasulloh aiallamga hech bir boshqa e'tiroz bildirmadilar tushundilar demak rasululloh bo'ldi qil deyaptilar shunday turdilar sekin chiqib ketdilar borib ayollarga o'sha narsani keyin aytib berdilar mana shunday shunday bo'ldi deb ayollar aytishdiki siz bizdan hech hojatimizni bajarmadingiz boring yana qaytib ya'ni siz tushuntirib berolmasiz shekilli rasulullohga biz istagan istakni bajar olmadingiz yana qaytib boring deyishgan fotima onamizga shunda fotima onamiz aytdilarki ollohga qasam oyisha haqida hech qachon rasulullohga gapirmayman deganlar ya'ni e, oyisha haqida ko'p e'tiborli bo'lib ketyapsizda boshqa ayollarzga e'tibor qilmayapsiz deb hech qachon gapirmayman men deganlar keyin ayollari rll zaynabni jo'natishgan payg'ambar xotinlari zaynabni zaynab borib izn so'ragan kirishga u kishiga izn berdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda zalik zaynab ham kelib o'sha narsani aytib ketdilar ya'ni siz oyshaga yon bosib bosibyuboryapsiz boshqa ayolr unaqangi qaramayapsiz adolat qilmayapsiz deb zaynab ham shunday gapirib ketdilar va zaynab menga ham til tegirib meni ham so'kdi deydilar oysha onamiz aytyaptilar va men esa tinimsiz rasululloh vasallamga qaraverardim payg'ambrmizalayhi vasallam menga izn beradilarmikan yo'qmikan ya'ni men ham gapirishimga zaynab onamiz rashkdan oysha onamizni so'kyaptilar yani oysha onamiz bo'lsa odob bilan jim turibdilar rasululhga qarab izn beradilarmi yo'qmi men ham gapirishligimga deb mana ana shunday qilib o'tiraverdim hattoki oxiri bildimki payg'ambarimiz alayhi vassallam men uch olishligimni yomon ko'rmaydilar rasulullohni qosh qovoqlaridan bilganlarda e raslulloh rozilar o'ch olishliklariga qarab qarab qo'yaveryaptilar oxiri bildilarki rasululloh rozilar ana shunda zaynabga men ham til tegira boshladim hech qancha o'tmasdan uni yengib g'alaba qozondim deganlar shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam tabassum qildilar demak rasululloh mana rozi bo'lganlar so'ngra aytdilarki ammo u abu bakrni qizida dedilar ya'ni gapdonliklari boshqadan endi mavzungiz tegishli joyi mana hadisni Buradan, gizme, nersane, göller, icazet, yani. Karşinde, adam, yani bir odam zulm qilgan kishisidan o'ch olishligi joiz ekan endi tushundingizmi yuqoridagi besh yuz ellik sakkizinchi rivoyatdagi narsani ana o'shanda rasululloh oysha onamizga aytgan bo'lganlar donaki mana senga ijozat do'naki degani qarshingda senga zulm qilgan odam ya'ni shu zaynab onamiz bu yerda fantasiri o'chingni ol undan deganday qilib rasululloh sallhu alayhi vasallam unga oysha onamizga u kishiga ya'ni ijozat berganlar ana shunga go'yoki hozir ishora qilib imom buxoriy yuqoridagi qissadan bir parcha keltirgandilar mana bobimizga tegishli nuqtasi demak bir odam zulm ko'rgandan keyin o'ch olsa joiz ekan rasululoh all alayhi chunki tabassum qilib oysha bu qilgan ishlariga iqror bo'ldilar endi hadisdagi tafsilotga kirishsak avvalidan qissa nima bo'lgan o'zi aslida rasulullohni ayollari ikki guruhga bo'linishgan bo'lgan bu sahiy rivoyatda kelgan birinchi guruh u guruhda oysha onamiz hafsa onamiz va savdo onamiz bo'lgan ikkinchi guruhda bo'lsa qolgan ayollar hammalari bo'lgan umu salama u yerda o'sha bir kattalar bo'lganliklari uchun yoshi kattalar umi salama onamiz o'shaeda ikkinchi guruhga bosh bo'lganlar ayollar ham shunday ikkiga bo'linib olishgan bo'lgan nega ikkiga bo'linib olishadi chunki gapi gapiga chiqishgani bir guruh bo'olganda mana savdo onamiz oysha onamiz bilan birga bo'lib sababi chunki o'zi kunlarini oysha onamizga bergan bo'lganlar savdo onamiz albatta tabiiyki oysha onamiz ham endi savdo onamiz bu uchun yaxshi ko'rganlar kunlarini o'zlariga berganliklari uchun hafsa bilan endi oysha onamiz birlashib olganliklarini sababi ularni otalari o'zi bir bo'lgan abu bakr bilan umar roziyallohu anhu va ularni gaplari bir tamam biriga şey chiqishgan ham shu uchun ham ekanlari ham yosh bo'lganlar nisbatan hafsa onamiz ham yosh bo'lganlar yani shuning uchun ham hozir bular bir tomon bo'lib olishyapti mana qolgan ayollari hammalari boshqa bir tomon tamam bo'lib olishgan endi musulmonlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam oysha onamizni yaxshi ko'rishliklarini bilishgan musulmonlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam gap so'zlaridan yoki balki ochiq aytganlar buni so'ralganda kim sizga eng suyukli odam deganda oysha deganlar erkaklardan desa otasi deganlar alayhi vasallam oysha onamizni ko'proq yaxshi ko'rishliklarini bilishgan shuning uchun ham agar birov rasulullohga hadya qilmoqchi bo'lishsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam oysha onamizni uylariga kelishini ki kutib o'tirishgan shu darajada qarang nega sabab oysha onamizni yaxshi ko'rganliklaridan bilishganki shu oysha onamiznikida maza qilsinlar yanada yaxshiroq hadyani o'sha kunga mo'ljallab berishgan oysha onamizni navbat kuniga oysha onamiznikiga kelganlarida haligi bayram ustiga bayram qilsinlar rasululloh shu darajada sahobalar qarang rasulullohni xursand qilishga haris bo'lishgan bo'lsa berib ketaversa bo'ladiku qaysi kuni bo'lsa ham yo'q rasululloh yanada o'sha xursand bo'lgan kunni berib yanada xursand qilaylik rasululloh deyishgan bilardilar rasululloh oysha onamizni kunlarida xursand yurardilar o'sha kunda yanada xursand qilishni istashgan endi ana shunda ummusalama onamizni jamoatidagilar boshqa ayollar ya'ni ummusalama onamizga aytishganki siz yoshi kattasisiz rasulullohni ayollarini rasululloh bilan gaplashing unday qilmasinlar odamlarga aytsinlar bu narsada bir <laughs> gapirsinlar <laughs> deyishgan boshqa ayollari ya'ni nimaga odamlar ayni oyshani kuniga mo'ljallab hadya beradi rasululloh nimaga endi rasululloh o'sha kunda qattiq xursand bo'ladilar <laughs> boshqa bizga kelganda hech vaqo yo'q bu gap bu yerda u hadyada emas unaqangi qo'pol qilib aytganda bir ochko'z odam bo'lmagan ayollar ya'ni boshqalar ham bizga ovqat bersin deydigan darajada gap hadyada emas bu yerda gap shundaki rasululloh sallalohu alayhi vasallam o'sha kunda xursandchilik ustiga xursandchilik qo'shilib ketayotganligiga boshqa ayollari bu yerda rashklari kelgan tabiiyki chunki rasululloh o'sha kunga intilib qoladilarda o'sha yerda xursandchilik yaxshi bo'lyapti ya'ni endi bu narsaga rasulullohni boshqa ayollarini rashki kelgan ana shuning uchun umusalamaga aytishganki siz kattamisiz boring ayting rasulullohga odamlarga chiqib gapirsinlar nima deydilar ya'ni hamma ayollarimnikidaligimda qilinglar hadyani yoki bo'lmasa qilmanglar hozir ikki yo'l bor oldilarida rasul shunday deyish kerak yo hamma ayollarimnikiga yurganimda menga qilinglar deyishliklari kerak yoki bir yo'li qilmanglar hamma deyilishligi de, kerak ikkalasi ham yomonlik bu shuning uchun ham aytishganki ulamolar rasulullhm mana bu yerda o'sha ayollariga bu taklifga javob qilmaganliklarini sababi noto'g'ri fikrdi ayollarni bu fikri chunki qilmanglar sadaqa desalar bu sahobalarni ko'ngliga og'ir botardi sadaqa emas o'zi hadya ya'ni hadyani rad qilmasdilar qilinglar desalar uni endi odamlarga bu tilamchilik qilish bo'lib qolardi yarashmaydi bu narsa qanday qilib chiqib gapiradilar hadya qilinglar menga xotinlarim boshqa kunlarda ham deb shu uchun bu to'g'ri fikr emas edi ayollar buni rashkdan gapirib yordib o'ylashmadi nima deyotganlinlarini lekin bu to'g'ri fikr emas edi bu narsa rasululloh qanday qilib odamlarga chiqib menga hadiya qilinglar deydilar boshqa ayollarnikidaligini shuning uchun ham ulamolar aytishganki mana shu yerda ayollarni bu fikrlari noto'g'ri edi to'g'ri ular bu narsani rashdan gapirganliklari uchun ularni haqqida uzr bo'ldi ya'ni u rasulullohga shunaqangi xarhasha u gunoh sanalinmadi bugungi kunda ham shuning uchun ham ayollarni ichida shunaqangi rash sababdan kelib chiqayotgan bema'ni talablar u ularni haqqida gunoh emas aslida mayli lekin o'z navbatida ularga bu narsalarga ijobat qilinmaydi lekin hay narsani unga qilibdi bunga menga ham qilinsin deyilishlikka sababi adolat u narsada shart emas keyin bunaqa qilib odamlarni oldiga chiqib tilamchilik qilib yurishga ijobat qilinmaydi hech qachon kim talab qilishligidan qat'iy nazar uni ustiga bu yerda hozir mana shu paytda mana erkak odamni adolatsizga chiqarilmaydi nimaga yani boshqa xotinlaringni kunida ham odamlardan hadiya so'rmayapsan chunki u qo'lidagi narsani bermayotgan bo'lsa ana shunda u adolatsiz deyishligingiz mumkin lekin qo'lida yo'q narsani odamlardan so'raydimi endi hadis juda judayam ko'p foydalarga boy bu yerda bunga yaxshi e'tibor qilish kerak ya'ni hozir mana shu narsaga qarang demak erkak odam unga mas'ul emas odamlar uni bitta xotininikidaligida unga hayri ehson qilsa hadya qilsa yoki bitta xotiniga uni yordam qilishsada o'sha xotinidagi ishlariga yoki boshqaga narigi xotiniga yordam qilishmasa bu narsada erkak javobgar emas adolatsizlik qilyapsan deyilinmaydi va bu davo adolatsizlik qilyapsan degan da'vo demak qarang rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ayollarida bo'lgan davo endi shu uchun ham bu narsada ayolni bitta shunaqangi gapini eshitib olib o'zicha mana yerda ba'zilar qahramonlik qilmasligi kerak masalan bitta odam eshitib qoldi bir ayol chinqirib yotibdi ikkinchi uchinchi xotin ekan ha desa adolat qilmayapti erim falonchi xotiniga unday qilib bergan menga qilmayapti desa do zolim ekan deb birdan shu yerda qahramonga aylanib uni himoyachisiga aylanib olmaslik kerak gohida erlar shunday qiladi gohida kerak bo'lsa xotinlar shunday qiladi ha unga ham qilsinda bunga qilgandan keyin deb xotin zoti borki erga adolat qilmayapsan deb shikoyat qiladi lekin har doim ham er unday bo'lmaydi mana qarang chunki ummaatul mminin ummatni eng sara ayollari raslulloh aalamga adolat qilmayapsiz bitta oyshaga qilyapsiz deb shikoyat qilishyapti endi boshqalar badariqa bunaqangi gapni gapiradi lekin shunda rasululloh adolat qilganmikanlar ular lekin o'zi adolat qilmayapsiz deyotgan narsasi esa u umuman adolatga daxli yo'q narsa ekan ozi rasulullohni qo'lidagi narsa emas chunki lekin ular o'shani adolatsizlik deb o'ylayapti demak ayol o'ylayveradi har narsani adolatsizlik deb bu narsada hamma kelib shuning uchun ham oilaga bunaqangi muammoda burnini suqavermaydi nima qilyapsiz adolatsizlik qilyapsiz ekan deb masalani ya'ni ana shunaqa tahlil qilish kerak muammo mana shundan chiqqan ya'ni haligi fotima onamizni jo'natishlik ham keyin zaynabni jo'natishlik ham undan avval mana umsalamani jo'natishgan bo'lgan umsalama onamiz kelib rasululloh alamga mana shu mavzuda gapirganlar bir necha marta gapirganlar ras hech narsa javob qilmaganlar nega chunki bilganlarki buni hozir yechimi yo'q nima deydilar odamlarga chiqib hadya beringlar menga hamma xotinimnikidaligimni deydilarmi bilganlarki xotinlarni rashkidan kelib chiqyapti bu gap shuning uchun u yerda xotinlar bilan aytishib o'tirib bu narsada ya'ni maydalashmaganlar dimay qo'yaverganlar ha rashkidan kelib chiqyapti deb haham demaganlar yo'q ham demaganlar keyin uchinchi marta aytganlar oxiri uch marta shunday qilib gapirgandan keyin am onamiz oxiri rasululloh aytganlarki aisha deganlar bo'ldi qil menga oishada ozor berma deganlar aslida bu gapni eshitish musalmon onamizga ham og'ir qarang to'g'rimi ya'ni masalan bitta odam ikkita xotini bo'lsada bitta xotini bir narigi xotinini yomonlaversa shunda xotiniga qarab erkak odam bo'ldi qil yomonlama uni menga nima deysan men yaxshi ko'raman o'shani deyish aslida mana bu xotinga ham og'ir lekin bunga o'sha xotinni o'zi olib borishligi mumkin gohida hozir muslalmom onamiz ham o'zlari bilmay mana shunday qilib qo'ydilar xotinlarni gapiga kirib ualmon onamiz ham boring boring siz kattasiz gapiring deyavergandan keyin m onamiz kelib gapiraverdilar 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 oyshaga e faqat qilyapsiz biznikiga qilmayapsiz deb oxirigi rasululloh m menga oyshada ozor berma deganlar chunki ayol bu yerda o'zlari onamiz ya'ni vaziyatni shunga olib bordilar majburlab rasulullohni yani, n bo'ldi qil deyishgacha olib bordilar o'shangacha olib bormaslik kerak o'zini dili og'rimasligi uchun oxiri rasululloh aytdilarki oyshada menga ozor berma deganlar chunki vahiy menga oyshaning kiyimidan boshqada tushmagan deganlar ya'ni oyshaning to'shagidan boshqada menga vahiy tushmagan deganlar qarang ollohni ixtiyorini rasululloh to'qqizta ayollari bo'lsa birorta ayollari bilan rasululloh yotganliklarida masalan ya'ni yotgan deganda bu yerda jimo nazarda tutilmayapti jimo qilganda vahiy tushmaydi shunchaki yotganliklarida ya'ni uyda bo'lganliklarini navbatida vahiy tushmagan illo oysha onamizni on uyidaliklarida vahiy tushardi bu nimadan deb o'ylaysiz olloh ham adolat qilmayapti deysiz endi qarang ko'ryapsizmi rasululloh qanaqa chiroyli javob berganlar hop odamlar mayli hammasi mana oyshanikidaligimna menga hadya ekan sizlar hozir meni shu uchun adolatsizga chiqaryapsizlar unda nega vahiy faqat oyshanikidaligimda menga tushadi deganlar nima endi olloh ham adolat qilmayotgan bo'ladimi shunda endi bu sizlarni hozir bu talablaring bo'yicha vahiyni ham endi men talab qilishim kerakmi usalamanikida ham tushsin zaynabnikida ham tushsin va e, boshqanikida ham tushsin deb hafsanikida ham tushsin savdonikida ham tushsin deb uni ham endi talab qilish kerak adolat qilish kerak deb bu qanaqa gap bo'ladi keyin ana shundan rasululloh chiroyli qarang ikkita gap bilan shunday o'qtirib qo'ydilarki nima deyapsizlar sizlar deb bu narsa demak u talab qilinmaydi erkakdan odamlar unga qilayotgan narsasi chunki unday qilsang mana olloh talab tushirayotgan evet, vahidni ham talab qilasanmi demak bu oysha onamizga bo'layotgan mana shunaqangi e'tibor rasululloh ilamdan bo'layotgan e'tibor birinchidan ikkinchidan shuni ko'rib odamlar hattoki unga e'tibor qilishliklari rasululloh oysha onamiznikida bo'lganliklaridagina hadya qilishliklari bu ilohiy ixtiyordan kelib chiqyapti bu bunga tasdiq o'laroq rasululloh aytganlarki mana bu vahiy ham shuning uchun ayni shu oyshanikidaligida menga tushadi deganlar bu ilohiy ixtiyordan darak demak ilohiy ixtiyordan darak bo'lgandan keyin hech kim ollohni adolat qilmayapti deyolmaydi to'g'rimi hech kim adolat qilmaydi deyolmaydi hop olloh kimni ixtiyor qiladi kim ollohni huzurida karamliroq nima osha onamiz abubakirni qizi bo'lganligi uchun hozir shunaqa bo'lib qolganmi yo'q allohni huzurida eng in karamli inson olloh huzurida eng karamliklaring eng taqvodorlaring demak oysha onamiz umahatul mo'minlarni eng taqvodor bo'lgan yosh bo'lsalar ham nima ish qilib oysha onamiz sbunaqangi taqvodor bo'lgan masalan aytganlar qur'onni to'liq tulu yodlamagan bo'lganlar hattoki yusufni otasini ismi meni hayolimga kelmay qoldi deganlar haligi qissada ifki hodisasida ko'p qur'onni yodlamagandim men deganlar u kechalar bilan namoz o'qib chiqadigan xotin bo'lmaganlar rasululloh tahajjud o'qirdilar men uxlab yotardim deganlar oxiri keyin vitrga turg'izardilar u yil bo'yi ro'za tutadigan unaqangi xotin bo'lmaganlar dalil bu narsaga ramazondan qazoyim bo'lardi kelasi yil ramazongacha shabbongacha tutolmasdim keyin tutardim deganlar demak har doim ro'za tutadigan unaqangi xotin bo'lmaganlar kechalari bilan namoz o'qib chiqadigan xotin bo'lmaganlar u oshirib toshirib hamma yoqqa haligi pul sadaqa qilib yotadigan xotin ham bo'lmaganlar o'zlarini uylarida uch oylab qozon qaynamasdi to'g'ri bo'lsa qilardilar aytdik uni o'rnida mana bo'lsa qilardilar nima bilan unda oysha onamiz shunday xotinga aylanganlar ya'ni rasulullohni ayollari ichidagi eng olloh huzuridagi karamlik ayolga bu qalb tozaligi bilan ya'ni ichi qora bo'lmagan oysha onamiz va bir pismiq ayol bo'lmagan oysha onamiz toza ayol bo'lganlar bunga dalil qarang ana shu zaynab hozir kelib zaynab onamiz shunday oysha onamizni so'kib yotibdi haqoratlab jim o'tiribdilar qarang rasululloh ll alayhi vasallamni qovog'iga qarab o'tiribdilar rasululloh men hozir shu yerda gap qaytarsam rozimi yo'q erini rozi qiladigan ayol bo'lgan ko'ryapsizmi ayol kishini olloh huzuridagi karamlilik taqvosi nima bilan o'lchanadi bu zulm ko'rayotgan bo'lsalar ham rasululloh nima deydi deb o'tirganlar rasulullohni oldida o'sha yerda shallaqlik qilib aytishib baqir chaqir qilib keyin rasululloh bo'ldi qil desa nimaga xotiningizni tarafini olyapsiz deb mana bunaqangi qiladigan xotin bo'lmaganlar meni haqqim seni haqqing deb yeyishib talashib janjal qiladigan yani. xotin bo'lmaganlar uni ustiga qarang u kishini qalbi tozaligi ichi qoramasligining alomati ana shuncha u kishini so'kkan zaynab onamizniga haqlarida rasululloh uzr oysha onamiz aytganlarki zaynabchalik taqvodor ayol yo'q deganlar kundoshlarini ichida ya'ni eng saxovatligimiz edi eng taqvodorimiz edi deb zaynabni de maqtaganlar hattoki mehnat qilib qo'li qovarib pul topib sadaqa qilardi deganlar eng en afzalimiz edi deb zaynab onamizni maqtaganlar bu birinchidan o'zi kundoshni maqtashni o'zi bo'lmaydi eng zo'rimiz edi deb ikkinchidan unga nisbatan adolat qilishlikni o'zi bo'lmaydi hattoki u ham zo'r edi men ham s qadrim bor edi deb masalan uchinchidan endi unga zulm qilgan kundosh bo'lsa batariqa unga nisbatan adolat qilishga ko'pchilikni nafsoniyat yo'l qo'ymaydi lekin shunaqangi bir katta buyuk nafs sohibi bo'lgan ekanlarki unga zulm qilsa ham kundoshlari mana ha. va kerak bo'lsa e, u kishiga o'zi husnda jamolda eng raqobatchi bo'lsa ham zaynab onamiz shunaqa bo'lganlar osha onamiz lekin unga nisbatan adolat qilganlar ana shu hislat u kishini alloh huzurida eng maqbul ayolga aylantirgan buni ta'siridan tas vahiy faqat oysha onamiznikiga tushyapti chunki aytdikku vahiy shunaqangi pok narsaki bu takyur surasini tafsirida abasani tafsirida aytdik buni pokiza lavhul mahfuzda turadi uni po pokiza farishtalar ushlab turadi degan alloh taolo uni eng pokiza farishta jabroil ko'tarib keladi uni eng pokiza zot rasululloh lahni qalbiga nozil qiladi endi shu pokiza zot eng pokiza joyda turgan bo'lishi kerakmi vahi tushayotganda de. demak kimni uyi eng pokiza uy ekan oyisha onamizni uyi pokizalik bu yerda hissiy pokizalikligini nazarda tutmayapmiz ham ma'naviy pokizalik eng pokiza uy demak oysha onamizni uyi bo'lgan ekan ana shu uchun vahiy faqat u kishinikida tushar edi endi masalalarni bir biriga bog'lanib ketishligini qarang agar inson alloh huzurida maqbul bo'lsa insonlar qalbi ham unga shunchalik maqbul bo'ladi nima uchun demak odamlar faqat oysha onamizni kunidaligda rasulullohga nafaqa qilar ekanlar chunki o'sha odamlarni qalbini shunday qilib rasululloh oysha onamizni kunidaligida unga nafaqa qilaydigan u kishiga nafaqa qiladigan qilib qo'ygan olloh demak ayollari hozir rasul allohni ixtiyorida rasululloh bilan talashyapti rasulullohni ixtiyorida emas u olloh o'sha odamlarni qalbini shunga moyil qilib qo'yganki rasululloh oysha kelib bo'lganilarni nafaqa qilishga unda inson rasulullohdan kelib uni talab qilib oysha onamizga borib zahrini sochib unaqa qilishlikdan foyda yo'q inson unda olloh bilan o'rtasini yaxshilashligi kerak ya'ni nimaga o'ziga o'zi savol berish kerakki mana ayol masalan nimaga odamlar ho'p o'sha ayolga nafaqa qilyaptida men ham rasulullohni xotinikuman nimaga menga nafaqa ya'ni hadya qilmayapti nafaqa demaylik buni o'ziga berish kerak odam buni javobi shuki chunki uni qalbini olloh moyil qilib qo'yayotgan bo'lsa unga odamlarni menga nisbatan odamlarni qalbini hadyaga olloh moyil qilmayotgan bo'lsa menda bir gap bor deyish kerak menda bir gap bor ehtimol bu yerda inson o'zini to'g'ilashi kerak ko'ryapsizmi odam o'zini men zo'riman deb o'ylayveradi lekin holbuki aslida o'sha zo'r emas bo'lib chiqadi gohida o'zini tahlil qilishi kerak odam mana shunaqangi gohida haligi qizg'anchiqlik yoki kuyunchoqligi sababdan olloh huzurida martabasi tushib qolgan bo'ladi lekin o'zini gohida ibodati bilan boshqasi bilan faxrlanib zo'rman deb yurgan bo'ladi masalan hafsa onamiz oysha onamizdanda obida bo'lganlar buning tasdig'i rasululloh u kishini taloq qilaman deganliklarida vahid tushgan alloh taolodan taloq qilmang chunki bu savvoma va qavvama deyilgan jabroil alayhissalom kelib aytganlar ya'ni savoma va qavoma degani tinimsiz ro'za tutadi tinimsiz o'qiydi taloq qilmang degan jabroil alayhissalom kelib aytganlar xop biz aytdikki oysha onamizni bu xislatlar unaqangi yo'q edi savoma va qavo kunduzlari har kun ro'zador kechalari har kuni qiyoma qilish unaqa xislat osha onamizda yo'q edi nimaga lekin oysha onamiz afzal unda demak ko'ryapsizmi qanday o'lchanadi gohida bitta ayol o'zini savoma va qavomaligidan faxrlanib men zo'r bo'lsam kerak deb yuradi holbuki aslia unday bo'lmaydi chunki gohida ana shunaqangi kuyunchoq va o'ta ketgan mana shunaqangi rashchi yoki qizg'anchiq bo'lishi mumkin gohida gohida yoki ichi qora bo'lishligi mumkin mana shu sababdan u savo a u yuvilib ketadiui yoki erini norozi qiladi yuvilib ketadi savoma va qavoma ya'ni ro'za ro'zayu namozlari unaqa bo'lmaydi lekin gohida o'sha olloh huzurida maqbul bo'ladi erini rozi qilgandan u farzini ado qilgan va qalbi toza ichida birovga nisbatan ginasi makkorligi unaqangi narsasi yo'q bu meni gapim emas bu aynan shu narsada aytgan so'zlari bor borikkita ayolni misol qilib so'rashgan rasulullohdan biri bor kechalari bilan namoz o'qiydi kunduzi ro'za tutadi lekin qo'shnilariga tili bilan ozor beradi shallaqa xotin deyishgan jahannam ahlidan deganlar qarang uni ketdi namozlar mana bu yerdagi ro'zalar hammasi bitta ayol borki namozdan unaqangi nafllarni o'qib yotmaydi shu farzni yani, o'qiydi sunnatni o'qiydi ro'za bo'lsa ramazonni zo'rg'a tutadi unaqangi boshqa nafllarni tutmaydi lekin shu erini rozi qilgan shu yaxshi muomalalik ayol deganda de, hiya min ahli janna deganlar ana o'sha jannat ahlidan ko'ryapsizmi ayol kishidan nima talab qilinyapti lekin ayollar esa o'zi undan talab qilinmagan ishlarni qilib o'zicha o'zini bir darajatini yuqorida o'ylab yurgan bo'ladi muammoi demak to'g'ri tahlil qilish kerak mana shunaqa shunday qilib qisqasi ana shunday qilib rasulllo aytganlarki lamenga oyshada ozor berma deganlar ummaga qarab aytganlar chunki vahiy biror xotinni men to'shagidaligimda tushmagan oyishadan boshqa endi tushundinglarmi nima uchun rasululloh bu gapni gapiryaptilar ya'ni sizlar mendan talab qilayotgan narsa u ilohiy ixtiyor deganlar mana unga dalil vahiy faqat unikida tushyapti shunda qarang mana onalarimizni bu yerda fazlini rashkdan ular <laughs> ham mana har xil gaplar gapirib qo'ygan hech qachon kelib turib bir ahmoq erkak yoki ahmoq xotin o'zicha ey mana ana shunday bo'ladida kundoshlik bo'lsa nima kerak shuncha janjal to'polon mana payg'ambarni xotinlari ham mana shunaqangi ahmoqliklar qilgan ekan deyishga navzilla haqqi yo'q til tegirishga haqqi yo'q hech kimni ummatil mo'in yoki bugungi kunda ayollar o'zlariga mana shunday umahatil mo'minlarni harhashasidan ibrat olib o'zlaricha uham harhasha qilaman mana men ham chunki umahatil mo'minlar qilgan ekan men kim bo'libman qilmay deyishga haqqi yo'q chunki farq shundaki ular shunday raks sababdan qilib qo'ygan bo'lsa ham soniyalarda undan qaytardi bitta gap bilan lekin hozir agar bu bir chakaga ochilib ketsa ayol kishini hech narsa bilan to'xtatib bo'lmaydi taloq qilasiz o'chadi shu bilan gohida ba'zilar unda ham o'chmaydi o'shanda ham hamma yoqqa borib javranib yuradi meni taloq qilib yubordi deb bu onamizni sifatini qarang mayli raks sababdan mana har xil gaplarni gapirib qo'yapti onalarimiz ham lekin shu menga bo'ldi qil gapirma bu haqida deb bir og'iz gaplardan keyin o aytganlarki atubu ilalloh deganlar bo'ldi ollohga tavba qilaman sizga ozor <laughs> berishdan deganlar og'ir gap <laughs> gapirildi <laughs> aslida u kishiga ham ya'ni menga oysha haqida gapirma degani men oyshani yaxshi ko'raman degani hozir <gazı> u kishi ham ha xotiningizni himoya qilyapsiz deb boshlasa bo'lardi lekin ana shunaqangi taqvodor edi ular baribir sizga ozor berishdan ollohga tavba qilaman dedi u ozor kerak bo'lsa o'sha xotinlari tomonidan bo'lsa ham aslida to'g'ri rasulullohga ozor berayotganlari yo'q onamiz rasulullohni so'kayotganlari yo'q masalan rasulullohga betga choparlik qilayotganlari yo'q hozir ham bunaqalar hamrasulullohga ozor shunday bo'lyaptiki u kishi yaxshi ko'rgan kishi tomonidan u kishiga kelib ozor berilyapti oysha onamiz tomonidan men kundoshiman haqqim bor desa bo'lardi lekin oxir oqibat ozor rasulullohga boradimi bo'ldi deganlar kundosh bo'lsa ham kerak bo'lsa men unga ozor bermayman endi deganlar umusalom onamiz ya'ni oshaga ozor bermayman chunki uni ozoridan siz ozor chekarekansiz mana bo'ldi ollohga tavba qilaman deganlar so'ngra ular keyin mana fotimani chaqirganana shunda umusalom onamizdan ham gap chiqmadi deb muslom onamiz ham bo'ldi men qaytib gapirmayman o'sha haqida rasulullohga deganlar <laughs> keyin fotimani chaqirtirishgan keyin mana shu hozir biz zikr qilgan qissaga yetib kelingan fotima onamizni jo'natishdi boring gapiring abu quhai qizida adolat qilishsin rasululloh deb shunaqa narsalarni qilishgan yana hadisni boshidan o'qiymiz mana shunaqa foydalar chiqishligi uchun demak payg'ambarimiz ayollar mana fotima onamizni rasulullohga jo'natishdi bilishganda qizlari rasulllga gaplari o'tadi rasululloh ya'ni eshitadilar qizlaridan deb yaqin odamni tanlashyapti mana o'rtaga o'rtachilik qilib demak bir odamni de, mana shunaqangi qo'yniga kirish uchun yani joiz bo'lgan o'rinlarda uni yaxshi ko'rgan kishisini tanlanadi unga o'xshash haligi mahzumiyalik ayol o'g'irlik qilganda odamlar o'somani tanlaganu bor sen gapir deyishgan o'samaga seni rasululloh yaxshi ko'radi seni urushib tashlamaydilar qattiq gapirmaydilar senga deb o'samani tanlashgan aslida uni ollohni hududida o'rtachilik qilganliklari yomon bo'ldi lekin ibrat shuki nima bo'lganda ham bir odamni demak oldiga u yaxshi ko'rgan odamini jo'natish kerak toki o'sha istagingiz maqbul bo'lishligi uchun fotima onamiz keyin kelib mana izn so'radilar payg'ambarimiz allohu alayhi vassallam shunda oysha onamiz bilan to'shaklarida yot yotgandilar edilar yopinchiqlariga o'ranib yotgandilar mana bu dalolat qiladiki erkak odam demak qizini oldida albatta unaqangi bir er xotinlikni aloqasini qilib emas shunchaki xotini bilan o'tirishligi bu odobsizlik sanalmaydi rasululloh osha onamizni to'shagiga o'ranib yotibdilar osha onamiz yonlarida qizim keldi deb shu yerda rasululloh osha onamizni nariroqqa qo'yib qo'ymaganlar masalan uyat bo'ladi deb albatta bu yerda quchoqlashib yotdi degani emas bu yotibdilar ya'ni u albatta fotima onamizni onasi emas hozir oysha onamiz bu yerda fotima onamizdan ham kichkinalar kerak bo'lsa ya'ni va o'z navbatida bu yerda fotima onamiz ham mana boshqa ayollar tomonidan aynan oysha onamiz haqida shikoyat bilan kelyaptilar lekin lekinrasululoh aym shunda ham o'rinlaridan turmaganlar yopinchiqqa o'ranib oshonamiz bilan yotibdilar mana u kishiga izn berildi u kishi kirdilar demak izn berilgandan keyin kirganliklari darakki bostirib kirmaganlar alayhi vasallam bilib turib shu narsaga izn berganlar mana shu holda o'zi shuni bilib turib izn berganlar keyin mana kirib aytdilarki xotinlaringiz meni jo'natdi adolat so'rashyapti şey abu uofani qizi to'g'risida sizdan deyishgan demak mana aytdik adolat so'rashyapti deganligida hech bu yerda rasululloh adolatsizlik qilayotganlari yo'q edi o'zi yana urg'u beramiz shu narsaga xotinlar adolat qilmayapsan degan narsasi har doim ham to'g'ri bo'lavermaydi adolat qilmayapsan deyilgan odam o'zi adolatni cho'qqisiga chiqarayotgan bo'lishligi mumkin singari adolat qilmayapsiz deyishyapti holbuki adolatni cho'qqisiga chiqarganlar rasululloh sallallohu alayhi vassallam demak bu davoga aldanib o'zicha qahramonlik qilmaslik kerak ba'zida ayollar voy sen bechora deb uni haligi po'sh bo'shlab yoki ba'zida erkaklar masalan voy sen bechora mana men seni orqangda erkak bo'lib turib beraman bor haqqingni so'ra deb po'sh boshlamaslik kerak uni olovga kerasini sevib ya'ni bu gaplarda sal bosirroq bo'lib masalan tubi yetish kerak aytamizku mana agar biror odam sen adolat qilmayapsan degan narsadan salomat qolsa rasululloh bilan ayub alayhissalom salomat qolgan bo'lardilar lekin ular ham salomat qolmadi shu gap ularga ham gapirildi adolat qilmayapsan degan narsa mana ayollardan gapirilyapti hozir rasulullohga o yerda bitta havorij kelib aytgan bo'lgan adolat qilmayapsiz deb yaqub alayhissalomga o'g'illari aytgan otamiz ochiq zalolatda adashuvda hamma farzandlarini teng ko'rmayapti yusufni hammadan yaxshi ko'radi deb yusuf, yusuf alayhissalomni adolat e, yaqub alayhissalomni adolatsizga chiqarishgan otalarini mana A, bu narsalarda demak hovliqmaslik kerak ey zulm qilibdi deb o'pkani bosish kerak mana adolat shu darajada bo'ladida qilsa to'g'rimi payg'ambarlar bolalariga nisbatan yoki xotinlariga nisbatan yoki ummatiga nisbatan lekin shular ham shunaqangi tanaga ta, ta uchradimi zolim degan tanaga adolat qilmayaptkan degan tanaga boshqalar b mumkin demak bu ularni o'zlarini rashklaridan kelib chiqqan tushunchasiga ko'ra bo'lgan adolat qilmayapsiz degan narsa bu haqiqatda voqelikda unday bo'lmagan aslida ya'ni endi asli qarasangiz shu gapni gapirganda bitta odam havorij bo'ldi adolat qilmayapsiz adolat qiling deganda to'g'rimi va umar uni bo'ynini chopmoqchi bo'ldi hattoki havorish haligi kelib turib adolat qiling adolat qilmayapsiz deganda asululloh uni bo'yni chopishi kerak bo'lgan odamligini ham inkor qilmadilar e qo'yaver buni ya'ni uni hali atbolari bor deb qo'yganlar demak bu bi bildiradiki aslida bo'yni chopilishga haqli odam rasulullohga kelib ki adolat qilmayapsiz adolat qiling degan odam endi shu fitna chiqmasin ortida atbolari bor dumlari uni deganlarda indamaganlar endi nimaga shu gapni xotinlari gapirgan paytda adolat qiling deb rasulullohga mana xotinlari havorij bo'lmayapti nimaga ko'ryapsizmi mana shundan ulamolar aytishganki demak bitta gapni gohida ikkita odam gapiradi biri kerak bo'lsa kofir bo'lib ketadi o'sha gap bilan biri kerak bo'lsa hech gunohkor ham bo'lmaydi nimaga u ham xuddi shu gapni gapiryapti bu ham xuddi shu gapni gapiryapti mana hozir ko'ring mana u bo'lib ketyapti adolat qiling adolat qilmayapsiz deganda ayollar bo'lsa u hech qachon mazuillah havorij bo'lib ketganligi yo'q shu bilan oxirati kuyib ketgani yo'q rasululloh u gapni gapirganda rasululloh ha bo'ldi unday qilma deb qo'ydilar bo'ldi shu bilan gap tugadi to'g'ri odobsizlik ozroq onalarimizdan bu yerda ya'ni rasulullohga nisbatan ko'ngllarini og'itish sodir bo'ldi lekin unaqangi havorijlik bo'lganligi yo'q demak bitta gapni gohida ikkita odam gapiradi biri o'sha bilan kofir bo'lib ketadi kerak bo'lsa biri esa hech narsa bo'lmaydi nimaga chunki ularni qurshab turgan muhiti ana shunda gapirganligiga qarab hukm o'zgaradi buni bugungi kunda mana takfir bobida yaxshi quloqqa quyib olish kerak takfirchilar mana shuni tushunmaydi havorijlar mana shuni tushunmaydi hammaga bir xil kelib baligi o'nta qoidani qo'llayveradi islom buzuvchi sen ham tushding sen ham tushding sen ham tushding deb uni gapirgan holati uni qurshab turgan muhiti uni inobatga olmaydi aslida esa bu inobatga olinishi kerak mana hozir haligi arobiy gapirganligida rasululloh sollallohu alayhi vasallamni u yerda hech qachon unaqangi qilib muttahamchilik qilishga haqqi yo'q edi rasulullohga to'g'rimi kimi bo'ladi rasululloh u arobiy haligi kelib havoijlik qilgan odam nima rasululloh unga muttahammi pul berishga adolat qiling deydi kelib asli majburmi rasulullohunga pul berishga yani? yo'q bor ket ham bo'ladi xohlaganiga beraman desalar muttaham emaslar rasululloh uni oldida u kelib rasulullohga o'dag'aylik qilay degan endi mana ayollari esa haqlari bormi rasulullohdan talab qilishga nafaqanimi yoki yot adolatnimi to'nashlikni xotinlari chunki gapirishga haqqi bor ko'ryapsizmi demak haqqi bor odam bilan haqqi yo'q odamni gapirishlik o'rtasida farqi bor o'zi haqqi yo'q bo'lib kelib turib sizga o'dag'aylasa siza gapirsangiz bo'ladi kimsan sen o'zi o'dag'ayla bor yo'qol desangiz bo'ladi lekin boğadın, yapırsa, o, dek, haqqi bor odam sizga gapirsa rasululloh aallam boshqa hadisda aytganlaridek deganlar qo'yinglar haq egasini gapirishga haqqi bor deganlar ko'ryapsizmi endi bugungi kunda mana sirini qayerda ana yani, hozir siz mana bir zulm qilayotgan podshohga u sizni ummatni haqqini diniy huquqinimi dunyoviy huquqinimi bermayotganligi uchun hukumatlarga ey ollohdan qo'rq zulm qilyapsan adolat qil desangiz sizni o'sha rasulullohga borib turib adolat qil degan havorijga tenglashtirib sizni havorij deydi siz qanday holda va kimga ki gapiryapsizu u arobiy qanday holda va kimga ki gapirgan uni ajratmaydi siz bu yerda mazlum tarzida zulm qilgan zolim hukumatga gapiryapsiz rasulullohga gapirganigiz yo'q siz haqqingizni talab qilyapsiz o'sha davlatni fuqarosi tarzida diniy haqqingizmi dunyoviy haqqingizmi talab qilyapsiz u arobiyga o'xshab o'ziz haqqingiz yo'q narsani talab qilayotganingiz yo'qki sizni havorij ikkinchidan u davlatga siz qilyapsiz uni zolim davlatga rasulullohda adolatli zotga qilayotganingiz yo'q ko'ryapsizmi ana shu yerda murjiylar bilan havorijlar birlashib ketadi aslida u sizni mana shunda havorij deyapti lekin ana shunaqangi qonunni ishlatmaganligida u o'zi havorijlarga birlashib ketadi ya'ni havorijlar ham xuddi shunday qarab o'tirmaydi sizga qanaqangi holda gapiryapsiz nima muhitda gapiryapsiz sizni bir tekis kofir deydi murjiylar ham xuddi shunday mana bu yerda saroy mullalari ya'ni siz yurda u yerda kimga qarshi gapiryapsiz kimni zolimlikda ayblayapsiz u u havorij kimni zolimlikda ayblagan yani unga qarab o'tirmaydida sizda bir yo'la havorij deydi ana shu uchun ham doim va doim takrorlaymiz bu saroy mullalari murjiylar bilan havorijlar ikkalasi shaytonni ikkita shohi bular shoxni qarasangiz bunday borib turib ikkalasi bitta kallada birlashadi to'g'rimi shohlar lekin uni o'ngi tomon musi chap tomon bir biriga bir teskari lekin bitta shoxga birlashadi tagiga borib bitta kallaga ana u havorijlar bilan bugungi kundagi murjiylar ya'ni saroy mullalari ham xuddi ana shunday shaytonni ikki shohi bilan u bitta kallaga borib birlashadi shaytonni kallasiga mana buni tasdig'ini qarang murjiylar ham saroy mullalari bir tekis sizga kimga qarshi chiqsangiz sizni xovorijlikda ayblaydi siz mana bu zolim tog'utga qarshi chiqsangiz ham sizni havorij deydi va o'sha rasululloh zamonidagi haorijga tenglastirib ajratmaydi siz kimga qarshi chiqyapsiz u u rasululloh zamonidagi havorij kimga qarshi chiqqan yoki haligi l zamondagi havorish kimga qarshi chiqqan o'shanga tenglashtiradi sizni go'yoki hozirgi podshohlar ali yoki rasululloh sallallohu alayhi vasallam va go'yoki unga qarshi chiqayotgan odam endi ularga qarshi chiqqan chiqi ajratmaydi sizni o' navbatida bu yoda ham avoilar ham siz bu yerda ya'ni bitta odamni kofir demasangiz yo'q u ham kofir sen ham kofir ha u ham kofir hammasini kofirga chiqaradi ajratmaydi yo'q mana u odam majburiydan aytgandir mana odamni tavili bordir shubhasi bordir u muhiti shuni ko'tarmagandan gapirgandir degan narsalarni ajratmaydi yo gapirdi u ham kofir sen uni musulmon desang sen ham kofir deydi aytdikku masalan rashad qor aka gapiryapti qamoqda o'tirib olloh najot bersin u kishiga ya. ya'ni o'zlaringni qonunlar bilan meni unaqa qilib ayblashga hozir haqlaring yo'qku deb gapiryaptilar chiqibb bitta havorij u kofir bo'ldi u deyapti dqori kofir bo'ldi deydi nega desa ana o'zingni qonuning deb gapirdi ollohni qonuni deb gapirish kerak ed deydi aslida biz bunga ko'p urg'u berdik bu ahmoqlik o'sha yerda ollohni qonuni degani bilan hech kim sizni gapingizni eshitmaydi chunki hozir aytaylik shunday bo'lgan taqdirda ham bu odamni turgan holatini qarang u kishini hozir qamoqda turibdi u kishi nima deyish kerak odam turgan vaziyatni inobatga olish kerakmi yo'q sen deydi hozir ollohni hukmi deyishing kerak edi deydi nobatga olmay turgan vaziyatni bu narsa muhim juda juda muhim narsa shuning uchun ham ayollar hech bu yerda havorij bo'lgani yo'q chunki ular turgan muhit bu yerda tushunilyapti aslia rasulullohga borib adolat qiling deyish bu yaxshi narsa emas bo'lsa ham lekin ularni holati tushunilyapti ha bular rakshdan gapiryapti kuyingan kuygandan gapiryapti mana qizg'angandan gapiryapti rasulullohni xotini chunki ana shu uchun bu ko'tarilyapti rasulullohga qilgan muomalasi ularni ko'tarilyapti degani ya'ni chidalinyaptida unga va uni kechirib yuboryapti aslida rasulullohga borib taranturon qilib oldilarida tovoq sindirsa masalan bitta odamni hukmi nima abu bakr bilan umar ovozlari ko'tarilib ketgan paytda u amallaring habati bo'ladi deb oyat tushgan tovoq sindirish emas hali lekin oysha onamiz tovoq sindirganlarmi rasulullohni oldida taqar quruq qilib nimaga oyh onamizga vahiy tushmagan amallaring haat bo'lib ketadi deb ko'ryapsizmi muhit bilan muhitni farqi bor gapirilishda odam bilan odamni farqi bor oyha onamiz endi rakshdan qilganlarui abu bakr bo'lsa umar roziyallohu anhu bo'lsa u u yerda rashk qilishga haqlari yo'q hech qanaqa narsaga ana shu darajada masalalarni farqi bor lekin johillar kelib hozir haligi o'nta qoidani o'qib oladida islomni buzuvchi deb turib bir tekis hammani kofirga chiqarib ketaveradi qayeran oldini bunaqangi falsafani deb mana hadisdan olyapmiz osmondan olyapmizmi oyatdan hadisdan qancha qissalardan olinyapti shuning uchun ham bu narsalarda umumiy shariatdan xabardorlik kerak birovni kofirga chiqarish yoki posiqqa chiqarishda mana shunaqa Yani bu darajada chuqur masalani ilmlari bor ya'ni ya yoki gohida gapni ohangiga qarab kerak bo'lsa inson kofir yoki musulmon bo'lishligi mumkin bitta odam masalan haligi zarda ohangida gapiryapti kofir bo'lib ketadi shariatga masalan nimaga unday deyapti bitta odam bo'lsa tushunish uchun gapiryapti nimaga shariatda ana shunaqa deb bunday yumshoq ohangda ana u kofir u birinchisi nimaga bunday deb shariatga o'da'aylagan odam endi mana bu bo'lsa mana tushunishni istayapti hikmatni bu odam mo'min haq talab qilyapti deyiladi nimaga unday deb shariatdagi bir narsa haqida savol bersa masalan ohang ado qilish ko'rinishi kalomni o'rni bu juda muhim narsa niyat masalan nima niyatda gapiryapti islomda va kufrga chiqarishlikda bu juda yam katta farq qiladi demak endi yana qarang shunda abu xuhafani qizida adolat qilsin deganliklari ayollari va o'sha yerda rasulullohni qizlari shunday kelgan kelib gapirganliklari nimaga oysha deb gapirishmayapti go'yoki like, bu yerda oysha onamizni qadrini yerga urganday qilib gapirishyapti chunki oysha desa rasululloh rasullam o'zi oyisha deb gapirardilar yoqadi rasulullohga bu abu bakirni qizi de deyishsa endi bu ham bitta sharaf abu bakrni qizi bo'lishligi ham u qani endi katta bir sharaf ibn Hukhafa, Hukhafa abu quhafa kim u abu quhafa abu qufani qizi deyapti hozir abu quxafa abu bakr roziyallohu anhuni dadasi endi osha onamizni unga demak bobosiga nisbat bi gaihyapti chunki bu yerda hozir u kishini ta'na qilish ohangi bor u kishiga xuddiki masalan mushriklar bu yerda biz qizlarini yoki onalarimizni mushriklarga tenglashtirmoqchi emasmiz lekin vaziyatni tushuntiryapman mushrikla sallallohu alayhi vasallamga qarab turib muhammad yoki muhammad ibn abdulla abdullohni bolasi deb gapirmasdan sallallohu alayhi vasallam ibn abu kafsha deb gapirishgan rasulullohga abu kafshani bolasi deb u abu kafshasi kim abu kafsha rasulullohni emizgan eynagani eri cho'pon bo'lgan bechora u endi bir, bir odamni kimga nisbat berib gapirishlikda unga nisbatan hurmat yoki haqorat ohangiga o'tadi ko'ryapsizmi kimiga nisbat beryapsiz siz uni masalan bitta odamni dadasi bor bu tuppa tuzuk odam uni bobosi bor kerak bo'lsa bir rasvo odam o'shanda siz uni dadasiga nisbat bermasdan palonchani bolasi deb bobosiga nisbat berib gapirsangiz uni haqorat qilayotgan bo'lasiz nimaga siz chunki hozir bu yerda uni bobosiga nisbat beryapsiz maqsadingiz go'yoki o'shani u bittasida u demoqchimisiz ya'ni nimaga tupurtik dadasi turganda yoki o'zini ismi turganda uni bobosi sizni esigizga kelib qoldi ko'ryapsizmi qay darajada insonda shunaqangi nozik nozik gaplar bor inson bunday gunohkor bo'lib ketishligi mumkin <imitation> o'zi bilmagan <imitation> holda hozir raulullohni ayollari ham bu yerda gunohkor demaymiz ular <laughs> rakhdan qildimi lekin ana shu uchun abubakrni qizi yoki oisha deyishmayaptida abu bakrni dadasi abu quhafaga nisbatni berishyapti sababi abu quhafa musulmon bo'lsa ham lekin nima bo'lganda ham darajasi pastroq odamda abu bakrdan ko'ra osha onamizdan ko'ra oddiy bir chol bo'lgan musulmon chol ana shu uchun unga nisbat berishyapti go'yoki bu yerda u kishini qadrini tushirish yotadi uni tagida endi shunga rad o'laroq qarang qisani oxirida rasululloh sallallohu alayhi vasallam inna ibnatu abi bakr deganlar tushundingizmi qanday darajada gaplar bejiziga kelmagan bu yerda bu abu bakrni qizi deganlar qissani oxirida aytdilaru ya'ni sizlar aytgandek oddiy oysha yoki bo'lmasam oddiy haligi abu quhafani qizi emas bu abu bakrni qizi bu deganlar ya'ni o'sha gaplarga rad bo'lgan bu genbo. abu bakrni qizi deyilganda yani. ana yani, shunday sharafli odamni yani, qizi ana shunday odam shuning uchun ham sharafli xotin bu degan bir ohang yotadi uni tagida keyin shunday qilib turib ana abu quhofani qizida adolatni sizdan so'rashyapti şey degan ma'nosi nima dedik ya'ni unga nisbatan adolatlilik qilyapsizda boshqalarimizga nisbatan unday darajada de bo'lmayapsiz degandek qilishdi yani ho'p endi aslida qissamizni tugatib qo'ymoqchi edik vaqtimiz yakunlab qolibdi mavzumiz chala qoldi hadisda juda yam ko'p foydalar bor hadisni bir sira o'qib tugatdik albatta mavzuyimiz zulm ko'rgan kishisidan inson o'ch olishligi joizligi haqida edi asosiy nuqtaga urg'u berdik inshaalloh hadisni sharhida yana ko'p gaplar bor shu joydan kelasi darsda davom etamiz bu darsni eshitgan kishilarga albatta kelasi darsda eshitishlikni ham tavsiya qilamiz chunki hadisni sharhini to'liq tugatmadik va hali kelasi darsda yana qo'shimcha sharhlar bilan mavzu yakunlanadi inshaalloh vallohu alam